Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugun obedga osh, qaynam osh qilib berib yuborishibdilar, yeb ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ayajon, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Qo'zi qorali salatlar. Oshni yaxshi ko'raman. Toshkent qalampir. Bog'icha yema. Achchig'i mazzada buni. Tuxumlar bilan osh ketadi. Toshkent qalampir. Osh ham o'choqda bo'libdi. Mazasiga umuman gap yo'q. Baqlajonli salat. Qalampir ham kuyadi. Hammaga e'tibor uchun kattakon rahmat. Videoni shunaqa kuyovini yaxshi ko'radigan qaynalarga tashlab qo'yamiz. Jonlaring sog' bo'lsin.